رحمت رحمت السلام علیکم السلام علیکم سیمیلی تلی کانال نی سیمیلی مخلص داره من این سیمیلی باش تو چیز سیز بلند دیانا دیدار کورش که شای سیز یاش کرد کیت کن قلالاری سنجید کیت کن سیز گه یاخب کیت کن عجایب ایجاد کارلر بلند دوبلاسچیلر دستاسه دستم تورو بلنده جماعت سام تورو ماست سیز گه حاضر چطور دارم مهنت کلیت کن دوبلاسچیلر خوش گفتن ایلا آره هر خل سوز داریورد هر خل گپ داریورد هم من ایجاد حق ده هر خل از این آدم من چون چیزی بار فکر بار بلی بل می گپ دار گپ ریشده اشتباهی که آنقدر کردیم از دوبلاژ بار لگنه دوبلاژ اشلیات کننه کیم لار اشلیات کن برگه برگه وقتی که استاد دانی اسلیم از کنده باشتن گانه دوبلاژ اسلیم از شان چون الگه ات کنم ده بل بل می گپ را دیگر لار دیگرم ده شو کیم در اولیات کن در دوبلاژ باهم اوزه بو کیم لار بو دوبلاژ آنن دوبلاژ بولار ده دب بل بل می من بار لگنه مثالش من برگه برگه اسلیشام از خشکی بسلا قدم ملی خسنت Biz siz bilan boshladik masalan. Oh bolaginam, bu barchasi xudoning ishi. Kimdir oq tanli bo'lib tug'iladi, kimdir qora tanli bo'lib. Kimningdir ko'zi ochiq, kimdir bu nurdan mahrum. Nelpajon xush kelibsiz. Rahmat sizga. Har gal xursand bo'laman sizni ko'rib, chunki birinchi o'sha birga ishlaganimiz teatrim esimga tushadi. Siz mana Maysaraning ishlarini qilgan jinniklarni esga tushadi. Mazza qilaman sizni ko'rsam. Yani bugun keldingiz, men xursand bo'ldim. Rahmat sizga. Keling bu bir dublyajni bir eslaylik. Qanaqa masalan sizda qanaqa bo'lgan birinchi boshlaganingiz? Men juda ham xursandman. O'zimni oilamda o'tiribman. Hamma birga ishlaydigan hamkasblarim, hammasi kimdir teatrda ishlaydi, kimdir kinoda ishlaydi, kimdir boshqa sohada ishlaydiganlar bor, radioda ishlaydi. Lekin mana biza bu bitta oilamiz, dublyajchilar oilasi. Vaholanki kam-kam uchrashib tursak ham, hozir endi alohida-alohida kelib faqat rejissyorni ko'rib ketamiz, lekin baribir hammamiz bir jonu bir tanmiz. Mana bu yerda ustozlarimiz, rejissyorlarimiz o'tirishibdi. Nilufar, Komiljon, Bahodir shogirdlarimiz ham bo'lsa kerak bitta ikkita o'zimiz o'tiribmiz. Masalan, meni shaxsan dublyajga birinchi kelishim u studentlik paytda Mukambar otpiska paytda olib borgan. O'sha yerda sal dublyaj nimaligini tushunib gurgur deylardi. Masofkani o'sha gurgurda boshlangan. Keyin 76 yil birinchi marta syomkaga ruxsat tekkan teatrdan oldin bizani chiqarishmasida teatr tashqarisiga o'sha Kahkashim bil başım degan film bilan o'sha 76 yil birinchi marta kinostudiyaga borganman. Kinostudiyaga borganman, demak o'sha yerda o'zimni filmimni o'zim dublyaj qilganman, o'sha yerda ustozlarni ko'rganman, ular bilan tanishganman. U paytda kinostudiya degan juda ham katta bir saroy, dargoh edi. Kirish o'zi vahmalik edi. Rejissyorlar, operatorlar, kostyumerlar bir olam, u olam. Va qo'rqibgina birinchi marta borib, qo'rqibgina, yotsirabgina, begonagina bo'lib mashina qilib borib kirib, voy ularni savlati bosardi. Zo'r-zo'r, chunki zo'r-zo'r aktyorlar bor edi o'sha paytda. Zo'r-zo'r rejissyorlar bor edi o'sha paytda. Zo'r-zo'r operatorlar bor edi. Albatta ularni savlati bosardi. Yo'q, men birinchi marta borganim uchunmi. Endi keyinchalik u yerda ham ishladim, ustozlardan dars oldim. O'rgandim, o'rganganimcha endi ustozamchi mana o'zing ham aktyorsan bilasan mana bunaqa qil u sahnada faqat teatrda sanga noto'g'ri yurvasan Farhod bu yoqqa yur mana bunaqa mana bitta mana bunaqa deyish kerak bunaqa deyish dublyaj umuman boshqacha narsa dublyajda o'zing ko'rib o'zing qanaqa his qilsang shu aktyorni qanaqa ovoz ber o'sha ichki hissiyotingni qo'shib gapirishing kerakda sani qarashing rejissyorlarga aytyapsiz aytib aytish paytda mana quloqda eshitib o'tiribman mana mani birinchi rejissyorim televizionniy dublyajga chaqirgan rejissyorim Bahodir Bahodirni shogirdiman man buni ko'p aytaman birinchi o'sha Dallas filmidan ishlash boshlagan bo'lsa shulardan o'rnak olganman ikkinchi rejissyorim Komiljon Tursunboyev ularda ham o'sha
Nukus kinoteatrda dublyaj qilardik. Ularni bularni yo'llari boshqa. Keyin men masalan shaxsan men bilaman. Bahodir bilan ishlaganimda Bahodir qanaqa nimani talab qiladi, nima kerak? Komiljon bilan ishlaganimda Nelipa, ovozingiz xunuk chiqyapti. Siz ovozingiz bunaqa emas, boshqacha qo'yvaring o'zingizni deb urushib-urushib turarlar. O'sha xolagan narsalarni chiqarishga harakat qilarlar. Nilufar faqat xato qilganda anaqalarlar imanalla to'xtatishga. O'shaning uchun rejissyorlar hamisha aktyorlarni ushlab turish kerak, olib borish kerak. Dublyaj eng boshida turgan o'sha Sobit Saidovlar, buyuk rejissyorlarimiz. Sofa Imonqulova, İlyos Akalar, Mirg'iyos Akalar, bular o'sha dublyajni eng o'sha tamal toshini qo'yganlar O'zbekistonda. Agar o'sha paytdagi qilingan dublyajlarni ko'radigan bo'lsak, qanaqadir qalbimizda bir iliqlik paydo bo'ladi. O'sha yerda butun aktyorlar jamoasini ko'ramiz. Juda ham chiroyli rollarga juda yaxshi ovoz berishgan. Ayniqsa mana yaqinda efirda ko'rdik Qilich va Qalqon filmini, qarang. O'sha yerda ishlamagan aktyor o'zi qolmagan. Obid akam ovoz berganlar, Hoji Akbar akam ovoz berganlar. Hattoki endi buni faqat biz bilamiz, ba'zi bir aktyorlarimiz birinchi seriyada ovoz bergan bo'lsa, uchinchi seriyada yana bir qattadir epizodga ovoz berib ketishgan. Chunki u payt aktyorlar yetmagan. Aktyorlar yetmagan soni, chunki u 4 seriyali filmda qanchadan-qancha personaj bor. Yoki bo'lmasam, o'sha Sofapani qilgan filmlarni ko'z oldingizga keltiring. Zikr akalar qanaqa ovoz berishgan o'sha filmlarga. Hammasi klassik filmni qoldi hozir. Endi ulardan keyin mana Mukambar opam filmlari qancha filmda rejissyorlik qilganlar. Umrlari uzoq bo'lsin, sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Hozir ham ijoddalar. Hozir ham bizga o'sha yoshlarga ustozlik qiladilar. Ulardan keyin mana Yo'ldosh akam, Kamoliddin akam rahmatli, joylari jannatdan bo'lsin. Ular bilan ham biz birinchi boshlagan ishimizni Qirol she'ri men bilan Azam Bahromov ovoz rejissyorlik qilganmiz. Ular rejissyorlik qilganlar, televideniyaga birinchi bo'lib kelib o'sha Qirol she'r multfilmini qilingan edi. O'sha paytlarda ham ancha-muncha aktyorlarni ishlatganmiz. O'sha paytda juda ham ma'qul bo'lgan. Hozirgacha odamlar sevib ko'rishadi. Rejissyor biluvchi bo'lish kerak-da. Sizga topish kerak qahramonni. Yo'ldosh akam shuna qilardi, rahmatli Azkarim. Farhod, senga topib qo'ydim bittasini. Zo'rini topib qo'ydim. Nima qildinglar ekan yana dirdimdi. Misol bir kun bittasi bitta hind filmiga qani ko'rsating desam. Unda ajabda. Politsiyasi albatta bilas hindda jinroq yonda bo'ladi yurtda. O'shani nima bo'ladi desam. Xo'jayin, sizni bittasi so'rayapti telefonda dedi. Kim ekansa? Shuni menga topibdilar-da. Ha, to'g'ri, sani xarakterin nechnaqa ularni qilishi bilasan, o'shaning uchun shunaqa deganlar. Topadi-da, o'sha aytaman-da, o'sha topqir bo'lish kerak, o'sha men xursand bo'ldim, mana o'sha Vitsinga misol uchun chaqirdi meni. Pomil, rejissyorni topadi, shu tushadi deydi. Shuning uchun ham rejissyorlar men hurmat qilaman. U ham bu ham bo'lib ketavermaydi. Men eslayapmiz-ku, ko'rsatuvni mohiyat shunaqa eslab, o'sha dublyaj xona o'zbek filmida endi hamma haligi ustalar keladi, biz teatrdan hammamiz o'tiramiz, qaldirg'ochda tizilib. Keyin Mukambar opa chiqib kelishlari bor edi. O'tiribsiz-da, shunga qarab. Mardukar bozor. Shunga qarab. Na, cho'zasiz bo'yningizni. Sanki. Ha, xursand kirib ketadi ikki og'iz gapga. İki ağız yaparım dursan, Hamza kırıp gelip, peşom deydi. Vah, tamaşa kılasan, bir sanattı. Başlaka cüveler, rahmetli kişine kayındı. Hakikaten o şimdi dublaj zor deyip, ayçike haklıge bar. Çünkü şöyle napas çürerdik de, ileride ki napas çüsündürdük, sinkron degan sözle. 420 emas, janob 420. Endi o'zingizga razım soling. Kim aytdi bizni garib, işsiz, boshpanasiz deb. 100 rupiydan yig'ilib 17 million pul bo'ldi. Men bu pullarni xalq uylarini qurishga sarflamoqchi edim. Sizlarni aldamoqchi emasdim. Rahmat. Elvar aka, bir yoriling, siz ham necha yillik dublyaj. Rahmat. Eslab o'tiribman-da hozir. Nostalji. 76-yili baravar boshlagan ekan biz Nelipam bilan.
armiyadan kelib chatirda endi ish boshlaganimda Hojakam Rahim Hojakbar Nurmatov rahmatli yursani dublyajga olib boraman deb kinostudiyaga olib ketganlar. Shu kirganimcha hali ham o'sha yerdaman. Hozirgacha, xudoga shukr. Endi u dublyaj men bugun o'sha o'tganlarimizni hozir nom-nom aytadigan bo'lsam vaqtimiz ko'p ketib qoladi. Hamma ustozlarimizni, o'tganlarimizni iliqligi bilan, yaxshi so'zlar bilan eslaymiz. Haqiqatan ham bizga ustozlik qilgan o'shalar. O'rgatishgan, ma'muri mundoq qiladi, betini mundoq qiladi. Hozir biz o'rgatyapmiz hozir yoshlarimizga shu narsani. Faqat ozgina imkoniyat yo'q bunga. Biz kinostudiyaga borardik, ruxsat bor edi. Hozir afsuski televideniyaga ko'p yoshlarimiz kira olmaydi. Hujjat kerak. Olib kirib biz ishlayotganimizni ko'rishmaydi. Qiyin. Yani bir xillar bor hozir kelishadi, biz ham dublyaj qilaylik, qotirib tashlaymiz deydi-da, ikki kun o'tiradi-da, ikki kundan keyin qarasang yo'q. Qochvaradi, oson emas. Hamma ishni o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Gogada o'sha kechalari, kechasi 1 da, 2 da kelib yozgan paytlarimiz bo'lgan. Ertalab 6 da borib yozgan paytlarimiz bo'lgan. Hozir ham shunaqa. O'shaning uchun barcha dublyaj sohasida xizmat qilgan ustozlarimiz Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Borlariga umr bersin. Biz ochig'i mana shu yerda o'tirgan dublyajchilar o'zimizni asosiy ishdan tashqari dublyaj bizi hali hozirgi tilda aytganda bizni bir tirichiligimiz. Lekin ko'pincha gap ketadi, dublyaj o'zi san'atmi degan so'zlar juda ko'p aylanib yuradi. Yo'q, bu tirichilik deydi bir xillar. Men bu gapga umuman qo'shilmayman, chunki betni bilan ham qo'shilmayman. Bu dublyaj san'at bo'lgan. 70-80 foizini aktyor sifatida qilib berishimiz kerak. Va albatta o'sha aktyor uchun tilni chaqlaydi. Biz hammamiz shu tarafdorimiz, hamisha aytamiz. Televideniyadan, kinodan adabiy til yangrash kerak deymiz. Chunki intilamiz ham talabam shunday bo'lyapti. Ha, mana bu yerda nima Behzod Muhammad Karimov o'tdi. Bu men ham meni ko'p narsam bog'liq. Chunki birga-birga ertalab 7 dan boshlab ishlardik ana shu multfilmlarni voy a kechasida bu oldin keladi hammadan oldin kelib chunki yaqin turadi men kechasi qo'yib qo'ya qolaman endi gapimiz Zuhra Ashura Do'rmondan keladi Zulxumor Chilonzordan keladi Maybinsonadan bu kishi shunday yaqin joydan sal kechik keladi endi buni eng yaxshi tarafi asta-asta o'ziga o'rgatadi. Teatrni ham o'rgatdi sekin-sekin azgina-azgina. Buni o'zini qarashlari bor bu tomonda. Buni aytmayman, mayli endi marhamat bir. Ana o'sha aytayapman, originaldi bir taraflari bor-da buni. Gapirishda ham. Ertalab kech qolishim hali kechasi bilan ishlardim-da. Bilaman, o'shani tayyorgarchilik qilardim. Shunda repetitsiyalarga go'da teatrga kechmaganimizda. Yodlab keladi. Nazorat bo'limiga qo'ng'iroq qil. Hammasi joyida. Muammo yo'q, unga yetish kerak ekan. Bo'ldi. Hammasi joyida. Muammo yo'q deb aytdi. Zaynab tush nazoratimiz ostida deya. Keyin sudyaga braslet buzilib qoldi deysan. Buni qol. Biz endi haligi o'sha yangi boshlagan paytlarimiz hammaga o'xshagan bo'lgan. Endi o'sha gurgur, g'olag'ovur o'zbekchasiga tarjima qiladigan bo'lsak, o'sha g'olag'ovurdan boshlab shu anaqa bo'lmasdi, imkoniyat bo'lmasdi. O'zimizni bir yo'q kattaroq narsalarga ham qo'limizdan keladi degan narsani bir isbotlab berishga imkoniyat bo'lmasdi. Endi bizani yoshimizdagi aktyorlarni ham o'sha yerdagi filmdagi personajlarni ham o'sha yosh ovoz qilib beradigan aktyorlar ko'p edi deb. Bu yerda mana Arsen aka bor edilar, Oman aka Abdurazzoqov bor edilar. Keyin yana bir nechta aktyorlar bor edi. Shu bizani yoshimizdagilarni bemalol qilib bera oladigan. Shu o'zimizga hech imkoniyat bo'lmasdi. Shu assalomu alaykum deb o'tib ketardik orasida.
xursandmiz. Ovoz hali g'olag'o urdan ajralatgan bitta narsa bo'ldi deb xursand bo'lib, keyin menga bir imkoniyat bo'lib qolgan, o'zim bitta filmga o'tib qolganimda endi o'sha kichkina qisqa metrajli film edi, Oq bino oqshomlari degan. O'sha yerdagi rolimga keyin menga kelib etishdi. O'sha syomkadan keyin kim ovoz bersin senga deyishdi. Endi haligi yaxshi ko'radigan ovozlarim ko'p. Endi hamma o'sha yoshlar o'ziga ishonmasdan ko'pincha paloncha ovoz bersin, pisoncha ovoz bersin degandi o'sha paytda. Yaxshi ovozlarni tanlashgan. Endi meni ham xursand bo'lib ketadi deb o'ylashdi. Mana shu taklifga haligi kim ovoz bersin senga? Keyin men endi hazillashib aytdim-da, menga kim ovoz bersin? Shunchadan bir kutyotibman dedim. Agar birov ovoz beradigan bo'lsa, sudga beramasizlar deganman-da. O'sha paytda shunaqa qonun bor edi-yu. O'shandan keyin deb hayron bo'lishgandim, mayli, mayli eblasang deb. Men endi o'zimga o'zim evlarmikin, men yo'qmikin deb anaqaga shubhalanishyapti-da. Keyin o'sha filmda o'zimga o'zim ovoz bergandan keyin endi haligi film katta rol edi. Endi rolni o'zi ham har xil aktyor har xil tomonini ko'rsata oladigan narsa edi. Shu o'shandan keyin ertasi kundan ishlashni boshladim-da. A ungacha o'sha imkon bo'lmagan. Nima uchun aynan mana shu barmoqqa uzuk taqiladi? Chunki undagi tomir urishi to'g'ridan to'g'ri yurakka aks sado berar ekan. Sendan boshqa hech kimda menga uzuk taqishiga haqqi yo'q, Raj. Esimda bor, o'g'irlanmagan kelin serialida Behzod aka bilan birgalikda ikkalamizni chaqirganlar. 10 ta masalan chaqirilgan bo'lsak, bular 5 ta kam 10 ta kelib turinglar dedilar. Biz 5 ta kam 10 ga kelganimizda Behzod aka kelmas dedilar. To'g'rimi? Men jahlim chiqardi-da. 10 yarim bo'ldi, 11 bo'ldi, 11 yarim bo'lganda nimaga? Xo'p, nimaga men kechikib kelsam ham yoki vaqtli kelsam ham meni urishasiz? Nimaga? Nimaga Behzod akani urishmaysiz dedim har doim. Jitakki bo'lganman-da. Siz deganlar-da o'rganing deganlar. Nimani o'rganing deysiz? Ular siz 2 soatda masalan bitta varroni o'qib bersiz, ular 6 soniyada 5 minutda meni qiynamaylar ular. Siz o'rganing Behzod akadan deb o'sha paytda menga tanbeh berardilar. Ham keyin shuning uchun men o'zimga minnatdorchilik bildiraman Behzod akaga, rahmat. Hamma ayollarga, personajlarga kishi bo'lgan. Kishi bo'lganmiz. Hamma erkaklarga siz, hamma ayollarga bo'ladi. Juda ham kambag'al payt ekanda. Yo, endi tezlik bo'lgan. Bizdan juda tezlik bilan so'ralgan. O'shaning uchun Kamol aka ishlaganlar, dublyaj rejissyor bo'lib. Endi bitta narsaki, qiziq joyi, men hamma Behzod aka ko'p tashishadi, shunaqa kechikib kelasiz, lekin Behzod aka men bitta yoqtiradigan tomonim bor, hali nima edi, eng zo'r mashinaga Mercedes-ga o'xshatardim. Tez bitta kelganda skor shuna olardilarki, kech qolib ketgan yarim soat, 1 soat shunda chiqarib urib ketardilar, shuning uchun biz kechiraverardik, indamasdik, shuning uchun. Aytingchi, ortmaydimi? Bu ninaning diametriga bog'liq. Aytingchi, ninangiz diametri, ay, bo'ldimi? Aytishlaricha xuddi ninni cho'chqasi bo'lalaganmish. 100 sivatini ham qorag'ov mushi tuqqanmish. Mol xoli juda serob 100 sini. Bir varakayga 15 ta sigir sut beradi. Sen hoziroq qurolingni topshirasan va Kartaus Sarkmurtni o'z hukmdoring deb bilib, unga 150 kum oltin berasan. Yana tushkursan qizim, timsohlarga fors tilini o'rgatayotgan emishman. Yana bir tushkursam, meni sochlarim taroq olgani bozorga ketibdi. Bir paytlar hozir shuni aytmasam bo'lmaydi. O'g'limdan hozir 40 ga kirgan o'g'lim kichkinaligida 6-7 yasharmi? Aden qanilarsa dublyajdalarsa familiyasi chiqmaydi-ku desa chiqadi debdi. Qatta chiqadi desa film oxirida yozardi-ku dublyajda Yoqub Ahmedov, Hamza Umarov, Rim Ahmedov va boshqalar o'sha va boshqalar adamdirdi. Mana hozir yillar o'tib Farhodjon birinchi bizni aytyapti. Yillar o'tadi mana bu yoshlarimiz as-sabrun chiqadi.
Uşan için Gagada hazırlaşıp teatrı kegende hava başkalar yakışmışlar deyip koyamam. Sabır takatını talep kılaydı gankas. Ana şey ettim ki, sabırım dedim ki, bana şu yaşlardan içinden, mesela Dildara misal için, menge makul bulup atılıp çıkanlardan. Her kim hem ilip gete almaydı Farhat Can. Dildara Khan ilip getkenlerden bir ders hesaplanan. Odamlar şunu değil kılışadı. Farhat Eke, bir payetler... Dublyajda ishlash meni juda katta orzuim bo'lgan. Hozir mana birgalikda ustozlar bilan birga o'tirib o'sha davrlarni eslayapman. İlk bor 2000-yilda bu sohaga kirib kelganman. Shu o'rinda shu kasbda ishlashimga sababchi bo'lgan, o'sha vaqtda menga ishonch bildirib, kerak bo'lsa shu dublyaj alifbosini menga o'rgatgan rahmatli ustozim, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Kamoliddin Usmonov haqida biroz gapirishni joiz deb bildim. Chunki o'sha uyalib bir yil davomida O'zbek telefilm studiyasidagi dublyaj studiyasiga kira olmay yurganman. Tortinib borardim. Ko'pincha shu xonada erkak aktyorlarimiz gaplashib, sigaret chekib o'tirishardi-da, borib eshikni oldiga xijolat bo'lib qaytib ketardim. Oxir bir yil deganda jur'at topib o'zimda Kamoliddin aka bilan gaplashganman. Diktorligini qovurmaysanmi demaganlar. Mayli qizim, keling, o'rgatamiz, xo'p, qiziqishingiz yuqori ekan, faqat juda katta sabr kerak bo'ladi va vaqt kerak dedilar. Men aytdim, vaqtim bor. Institutni tamomlayapman, diplom ishi bilan bandman, bo'sh vaqtim juda ham ko'p, chunki darslarimiz yo'q. Sabrim ham xudo xohlasa yetsa kerak dedim. Va bizni birinchi birgalikda boshlagan ishimiz bu Sharky va George nomli multfilm bo'ldi. Unda siz bilan ham birga ishlaganmiz, Farhod aka. Va shu filmda titrlarni o'qiganman. Keyin shu baliqchalarga ovoz berardik. Boya Elyor aka aytib o'tganlardek, shu titr o'qiganimda va boshqalar deganimda o'zir Xistirli ikalamiz qo'shilganmiz shu filmga, Xistirli Abdullayev bilan men va boshqalar shu ikalamiz bo'lardik. Siz aytganingizdek, shu titrlar o'qilgan paytda shu va boshqalar deb bizga deb o'tirardim xursand bo'lib. Dublyajni menimcha sevmagan inson yo'q. Bu kasbni hamma sevib kirib keladi va shu sohada ozmi ko'pmi o'rnimni topib kelayotgan bo'lsam ishlayotgan filmlarimiz, seriallarimiz tomoshabinlarga manzur bo'lib kelayotgan bo'lsa, bu albatta men uchun katta baxt, chunki yuqorida aytib o'lganimdek, bu bir vaqtlar meni orzuim bo'lgan, orzuim amalga oshgandan baxtiyorman. Rahmat. To'g'ri aytasiz. Bu dublyajni yaxshi ko'radigan odam, yaxshi ko'rmaydigan odam o'zi yo'q, lekin eplab ketishga qo'rqadi odamlar. Bu qiyin. Buni bilish kerak. Ha, men gapiraman-da deb o'ylashim mumkin. Endi qiz voqealar ham bo'lib turadi-da. Hatta ki mana dublyaj rejissori ligimizni bilib qolishsa, boshqa qilsa, hatto militsiyalar ham Bahodir aka, mana ham bir ovozimni eshitib ko'ring deydi. Yoki bo'lmasa qaysidir bir aktyormi, yoki bo'lmasa bir qaysidir o'sha sohaga taniqliroq bo'ladigan bo'lsa, keladi-da, ovozini bir yo'g'on qilib, boshqacha qilib gaplashishga harakat qiladi-da. Ovozimni eshityapsizmi deb qo'yadi-da. Shunaqa narsalar ko'p uchraydi bizda. Hattoki o'zim mashinamda kelyapman, yonimda qo'shnim ovaldim, qayerga ketyapsan desam, rus bola, Sergeymi deb ismi. Xullas, sentralni telegrafda ishlar ekan. De, shu bilan gaplashib keldi. Azam Bahrom ham yonimda bor edi. Shu bilan kelyapsiz, Bahodir aka, bu qanday rabochiy dedi. Men aytdim, boshqa televideniyada ishlayman. Kim rabochiy dedi? Boshqa dublyaj rejissoriman dedim. Filmlarni o'zbek tiliga tarjima qilaman. Rus tiliga ham tarjima qilasizmi deb aytdim. Ha, rus tiliga ham tarjima qilaman. Бывает иногда вот это наш фильм перевожу на русский язык сам. Menga qarab, menga meshta dublyajga работа deyapti-da. Men ham ovozingizni eshitayin deyapti-da. Yonimda turgan azim hayron bo'lib qoldi. Bahodir aka deydi. Men o'zbeklarni aytgan eshitganman, ruslarni aytgan eshitmaganman deyapti-da. Shunaqa voqealar ham bo'lib turadi. Oltilarda ishlagan paytimizdagi voqeani aytib beraymi? Aytib bering. Siz aytib qolingiz, yaxshi, to'g'ri. Ha, aluni. Ha, ha. Aluni. O'zi ertalab 6 dan ishlardik-da. Ertalab soat 6 dan. 6 dan. Mana ertalab 6 da ishlaymiz. Rima opam rahmatli, Hojakpar akam rahmatli, Abzal akamlar, barcha opamlar kelgan Dilbar opamlar, bular hammasi ertalab 6 dan kelardi. Hattoki ba'zi bir aktyorlarimiz vaqtliroq kelishardi-da. Biz uyalib qolardik.
Keyin mana qarang, soat 9 gacha, 9 yarim gacha o'zi bitta seriyani tugatardik, ishga keturishardi. Shunaqa edi, biz ham shunaqa. Mana shunaqa bo'lgan. O'sha bir kuni ertalab 6 da ishlayapmiz. Shundan gapir. O'zi 3-4 da yotilgan. Endi o'sha paytlarda teatrda ham spektaklda band edim-da men ham. Har kuni ertalab 6:00 10 gacha ishlaymiz, keyin 10 dan u yoqqa repetitsiya boshqa ishlarga ketiladi. Endi har kuni ertalab uyqusirab kelinadi. Uyqusirab kelib endi boshladik ishni. Hali uyg'onmaganmiz. Ishni boshladik-da Azam akam zvuk rejissyor, ovoz rejissyori eshitilmayapti Bekzod dedilar. Eshitilmayapti desalar, endi mana bu mikrofon turibdi, endi anaqa ko'zim matnda yaqinlashaman, yana eshitmayapti deydilar. Yanada yaqinlashaman, balarroq gapiraman, nima eshitilmayapti deb haligi siqilyaptilar. Keyin bunda turdilar-da, yana o'qib turdim, Bekzod. Ha, sen qayoqqa o'qiyapsiz? Bu yerda hali nastolli lampa turgan ekan, chiroq. O'sha mikrofonni yaqinlashaman, baribir ular eshitmaydi, yanada yaqinlashaman. Mikrofon bu yerda qoldi, nastolli lampa gapirayotgan ekan. Yana nega samidi demadingiz? Chorni nima bitta narsa etib o'tmoqchi edim, Farhod aka, mana e'tibor bo'yi yetdingiz, dublyaj aktyorlarini ko'pchilik tanimaydi. To'g'ri, men shu narsaga bir marta amin bo'lganman. Tohir Do'stxo'jayev degan rahmatli joylar jannatdan bo'lsin aktyorimiz bo'lardilar. Ancha yil ishlagan, biz yoshlik paytimizda Diqqat Toshbaqa, Qo'l tutqich bermas qazoskorlar filmlarida ovoz berib yurganlar biz esimizda. Haligi Chukotka boshlig'i degan filmlarda ovoz berib yurardilar. Shu necha yil o'tib bir o'tirib bir kun shularni qidirdimda, rosa qidirsam, keyin Komil aka aytdiki, yo'llashgan, yo'q, hozir chiqib ketgan odam kimidi, yo'q, bir qiziqdi, shu odamni ko'rish qiziq menga, gaplarini eshitish qiziq deb topganmiz oxiri. O'zim topganman shaxsan, keyin keldilar, telefonlarni topib keldilar, boshlar qildilar deb. Bir kun Hay hay o'lan degan film ovozlashtirilyapti. Shu film ovozlashtirilyapti, shunda bosh qahramon endi Botir aka Muhammad Qo'jayev ovoz beryaptiladi, 3-chi qavatda ishlaymiz. Bu paytda issiq yoz payti, issiq aktyor spetada chiqib unaqa qiladi и koridorda unaqamiz bo'lardi. Stulni qo'yib qo'ya, aktyorlar o'tirishardi, navbat poylab o'tirishardi. Tohir aka ham kelganlar o'tirishadi. Keyin Botir aka metalaga Komiljon chegara cheksam maylimi? Chiqing, kutib o'tiramiz. 5 minut kiriladi, asablari buzilib, mayli davom etamiz. Yana ishladik bir soat ishlab. Bir marta sigaret chakay dedilar. Xo'p, chiqing, xo'p, duomiz. Yana chiqib ketdilar, bir 5 minut o'tib, yana bir asablari buzilib, yana kirib keldi. Mayli, davom etaramiz. Keyin yana so'radim, "Martim, chiqing, duomiz." "Yo, men chiqyapman. Siz tushunmayapsiz. Ana yerda bitta pajarnik o'tiribdi. Shuni ketqizib yuboring. Sigaret chaka olmayapman men. Sigaret chaka olmayapman men." dedi. Shularni sohada formada. "Ha, yo, nimaga kelgan dedim, chiqdim. Koridorga chiqdim-da, endi mana Tohir aka o'tiribdi. Tohir aka bu yerga qo'yib qo'yib, qani pajarnik duomanda? Qani pajarniksa? Mana o'tiribdi-lar" dedi. Aytdim, "Aka, bula pajarlik emas, Tohir Do'stxo'jayev. Tohir aka yetmaysizmi bu yerda men. Chunki Tohir aka fizika matematika fanlari nomzodi edilar, yoshlikdan dublyajga qatnashganlar, naqada radioda dublyajda va katta bo'lganda voyenni kafedrada dars berardilar harbiydan. Shuning uchun harbiy formada kelardilarda. Shuning uchun mana shu qiziq tomonlar shunaqa qilib bo'lgan bir eslashib qolamiz. Tanimaganni siylamas deydi-ku. Bizni shaharda qolib ketishingizda jinnigina mening aybim bor. Shahrimizning aziz mehmonidek sizga xizmat qilaman. Ushlang, rahmat. Import mebelga baribir pulim yetmaydi. Budjetdan chiqib ketdim bugun. Ola bilan yubileyda o'tirdik. Chilintanoni Suzanasini 5 marta zakaz qildim. Yana u bu. Kechirasiz, nima uchun qo'l qaral deysiz, nima deganingiz bu? Roldagi gapni aytyapti. Haliki rol shunaqa. Haqoratli rol ekan bu, iltimos menga tatbiq etmasin. Men bilaman kimligingni. Beraka. Usher. Antasana, bumbanana. Demoqchimanki, sen mangusan, men emas. Janob qarovchilar, qo'yib yuboringlar meni. O'tinib so'rayman, qo'yib yuboringlar. Boy badavlat savdogar emasman, kinozvachcha emasman, oddiy bo'yoqchiman. Cho'ntagim ham qup-quru, ishonmasanglar mana, qarab ko'ringlar. Bundoq eslab ko'rsak, hozir davrada o'tirganlarning aksariyati o'sha Noila opam, Elyor akam hisobga olmasak, biz televizionniy dublyajchi farzandlarimiz.
Fabrika Özbek filmde dublajı fabrikasında işlegen adam sanalik. Bitti ki de. 80'li yılları ahire 90'li yılları başıda televizyonda bitti inkılabi narsa sadır buldu. O şey eski dublaj kılıngan kinaların yanıge haricde en sana eserlerin Rus tülü de bitti avazı, bitti adamı avazı bulardı. Burnunu bektip yapardıken bulardı ya. Kina oka degen kursatı bulardı. Ana o şey bilen adamlar kabul kıla başladı. O dublaj kılış hukuku barakken şunu uzumuz kısık bularken degen çünkü keyin kirib keldi televizyonga. Hozir bugungi kunda asosan aksariyat asarni televizyon chiqaryapti, dublyaj asarlarini. Yaxshilab hali nima deydi? Hali tekshiruvchi ko'z bilan qaraydigan bo'lsangiz, oldingi o'zbek filmda ham hol qo'yib qo'ygan, so'zi tushmay qolgan, boshqa narsalar bor. Bugungi kundagi aktyor birdaniga 5-ta, 6-ta, 10-ta obrazni yarata olyapti. U eng vishchi pilotajni o'ylayman. Kosmosga uchish bilan baravar u. Agar masalan kichkinagina nyuans bilan ajratib berayaptimi obrazini? Bitta joyda 2-ta ovoz kelyapti, lekin tomoshabin qabul qilyaptimi? Unga qarshi chalishimiz kerak. Balli senga, yedirding-ku deyish kerak. Chunki aytganingizdek yedirgan bo'lsa-da. Ha, yedirgan bo'lsa. Yediralmagan bo'lsa, yediralmayotganlar ham bor. Yediralmayotganlarga endi uyat. O kasbni o'ldirmasligimiz kerak. Kasb noyob kasb. Toki hamma bitta tilda. Butun dunyo bir tilda gaplashmasa ekan, dublyaj san'ati o'lmaydi, boya Bahodir aka. Yo'q, to'g'ri gap. U o'lmaydi, bu san'at hech qachon o'lmaydi, chunki film chiqadi, albatta bo'ladi. Butun dunyodan xabardor bo'lish kerak. Bu savob ishlar. Birinchi navbatda. Muhammadjon aka yana bitta o'rgatgan gaplari bor, ruscha gapiriladi ko'pincha. Slista chitay deydilar. Sen shunaqa bo'lgin. Meni yonimda yuribsanmi? Meni darajamda bo'lgin. Shogird deydimi seni? Muhammadjon Xo'jayev ishga olasan sen. Endi men uzr. Azgina anaqa, ha, o'zlarini qarashlari bordi. Yonimda yuribsanmi? Demak, ha, o'sha darajada bo'lgan. Qaysi rejissyor seni ishlatsa, ustozing kim o'zi? Demasin. Endi bular haligi mayli hozir qanchalik buni evlolyapmiz yoki yo'q. U to'g'risida emas-ku, lekin mana shunaqa. Mana shunaqangi ustozlar boriga rahmat. Bu oila sizlar o'ylagandek mustahkam emas. Men Kamol bilan duch kelishim ehtimolini xayolimga ham keltirmasdim. Hammasi aralashib ketishini ham xohlamayapman. Hozirgi zamonaviy dublyaj san'atida neutral ovoz bo'lsa juda yaxshi ekan. Ya'ni hammasiga tushib ketadigan, ya'ni o'sha yoshi katta ayollarni ham, yoshlarni ham, hattoki kichkina qizaloqlarni ham ijro qilib berishingiz kerak ekan. O'sha neutral ovoz bo'lsa, bu sizni yutug'ingiz. Neutral demoqchisiz-da? Neutral demoqchisiz-da? Yo, endi neutral bo'lishimizga albatta neutral bo'lishimiz. Neutral bo'lishimizga albatta ustozlarimizning hissasi katta. Mana shu qizaloqni menga bir ovoz berginchi deb turib, mana ustozimiz aytganlar, Jumong serialida mana bu ayolga kattaroq qilib qilib berginchi sendan chiqadi deb turib, hattoki Bahodir Qosimov ustozim bir 2 yil avval ustoz 13 yashar o'smir yigitga ham hattoki chaqirdilar. Bahodir aka, bu axir katta yigit-ku, o'g'il bola qanday qilib qilib beraman? Ayol kishi bo'lib turib qanday qilib o'g'il bola? Yo'q, sendan chiqadi. Men ishonaman, sen o'ylaysan deb turib, esingizda bormi ustoz? Scout degan joylari bor edi. Esingizda bormi ustoz? Multfilm olamiga mana sekin asosan multfilmda ovoz beraman. Ko'pincha Nilufar Isayeva birgalikda ishlayman. Juda ham sizni mana Abdulhay aka bilan birgalikda Bezod aka bilan ko'pincha ota o'g'il ovozida ijro etamiz. Dada, assalomu alaykum. Bugun ishga borasizmi? Iltimos, agar imkoningiz bo'lsa meni ham olib keting. Maylimi? Sam yo'q, deylar misol uchunda. O'sha joylari bor. Maza qilaman. Endi sabrlilar ichida ham sabrligi barno bor. Mana necha yildan beri shu dublyajda, kinoda, o'shaning uchun marhamat. Farhod aka, men o'zimni baxtli aktrisalardan deb hisoblayman. Negaki, Zulxumor Mo'minova ikkalamiz shu eski o'zbek filmidagi dublyaj paytida faoliyatimizni boshlaganmiz. Mana Bahodir aka Qosimov meni Esmeralda serialiga taklif qilganlar. Bu serial shunaqa ommaviylashib ketganki, butun O'zbekiston chekki qishloqlarigacha borishgan. U paytda kam, chunki bu serialni sinxron dublyaj qilganmiz. Har bitta nafasi, deb olgan nafasi, kulgisi, yig'isigacha ovoz berilgandi. Hamma muvaffaqiyatli chiqqani uchun biz tadbirlarga borganda
muhlisler uzları et bir şey şu bazı kışlarda çıralı uçup bakken bozsa başka kışlarda barıp tamaşa kılışken eken. Şunda uğurlanayım işi yürüşüp bazı adamların uyudu koy kuzuları, sigirlerini, Ali Kazandi okatlarını uğurlayıp İsmiral'daki rahmat deb yazıp geçişken. Muhlisler uzları bize gitip bir şey de. Şu bir vakiyen ayeti bir mahçıma. O'zbekiston kanali orqali bir urush haqidagi film edi. Adashmasam Elyor akam eslarida bo'lsa, Barno opam, Boyir akam ovoz berayotgandik. Kichkina joyga bir tir qilib kichkina qizcha shunaqa ovoz berish kerak edi. Turk Dilfuza har safar o'tiraverasanmi, har safar bularga choy olib kelardim, pelalarni yuvardim, mana shunaqa qilib yurardim boshida. Bir kirib ovoz berchi dedilar. Endi tekstimda turadi. Hozir mani joyim keladi. Hozir mani joyim keladi deb bitta so'zni hali u intonatsiyaga solib o'qiymiz, hali bu intonatsiyaga solib o'qiyapman. Keyin Elyor akam do'q qaradilar-da hayajonlanma qizim, hayajonlanma dedilar. Keyin Boyir akam aytdi, "Voy, bu qiz hozir tarillatib tashiydi, bir tarillatib tashidi Dilfuza dedilar. Endi tir deb yozilgan so'zni hayajondan pir deb o'qibman de. Shunaqa o'qiyapman. Endi ani Boyir akam maqtab qo'ymadilarmi? Elyor akam Boyir akamga qarab, dedilar. Keyin Boyir akam nima deyishini bilmasdan hech qisi yo'q Dilfuza. Hammamiz boshida pirillaymiz, keyin tirillaymiz. Ana endi tirillat dedilar. Shu voqea hech esimdan chiqmaydi. Bilasanmi, keyingi kunlarda menim vahim bo'laverdi, sen o'ylasan. Qayerdasan? Senga nima bo'ldi, bexabarman. Xuddi nazarimda boshingga og'ir kulfa tushgandek, go'yo senga bir narsa bo'lgandek. Keyin bo'lsa gazetalardagi xabarlar, mana umishmishlar. O'sha ko'rinmas odam deganlari sensan, endi seni boshqa ko'ra olmasman deb o'ylardi. Topchi nima chekyapman hozir? Malboro. Yangi o'rinbosar vallomatlik qilib bir blokini berdi. Nega yurmayapmiz o'rtoq? To'q yo'q. Unda nega yo'lovchilarni xabardor qilmadingiz? Mashina yurmaydi deb yo'lovchilarga xabar qiling. To'g berib qolsa-chi? Beradimi, bermaydimi? Yo'lovchilar bilish kerak, nimaga turib qolganingizni. Sen esa menga do'st eding. Do'stlik hurmati sukut saqlab keldim. Sening o'lganing haqidagi xabar qanchalik haqqoniy bo'lsa, mening sevganim ham shunchalik haqqoniy edi. Men Rafqaga uylanmoqchi ham bo'lgan edim. Lekin seni tek ekanliging haqidagi xabar kelib qoldi. Men o'zimni chetga oldim, Sundar. Ha, meni otam pechkachi bo'lgan. Pechkani mushti bilan buzardi. Nimagaki qayerdan ajrab tushishini yaxshi bilardi. Bizada shunaqa bir baxt bo'ldiki, Alloh rahmat qilsin, Farzinaka Fayozovlar bilan ishlashga muvaffaq bo'ldik. Alloh rahmat qilsin, Hojakbar aka Nurmatov bilan ishlashga muvaffaq bo'ldik. Hojakbar akaning shunaqangi bir xislatlari bor edi. Mana Bahodir aka ham yaxshi biladi, Elyor aka ham yaxshi biladi. Uylarda bir oyda bir marta dublyaj aktyorlari yig'ilardik. Biz yosh edik, biz u paytda. Rahmatli Hojakbar aka aytardilar, mana endi yoshlarga o'rgatish kerak, mana ana qilish kerak, nima deysan deb Hoshim deb gapirardilar, Hoshim aka. Ha, to'g'ri derdilar. Bir Hoshim aka bir o'zbek filmda bir bo'lgan voqeani eslab bir eslardilar. Endi dublyajga kirib kelganman. Hali endi hayronman deydilar, hayajondaman deydilar. Qarasam Pipitirni oldida rahmatli Hamza aka Umarov, Hojakbar aka Nurmat ishlashyapti. Mana shuni o'rtaligi turg'izib qo'yishdi deydilar. Shuni bitta saldat yugurib kelib shartdan ko'p kechib o'rta komandir bundan bo'ldi, shu gapni aytishim kerak. Kalsiy aylanyapti. Har tushadi o'tib ketib qoladi. Har tushadi o'tib ketib qoladi. Tusha olmayman, tusha olmayman. Keyin bu tomonda Hamzaga deb buyoqqa qaradilar deydi. Hojakbar aka achkini tars etib qo'ydilar. Shu bo'yi deydi, yugurib qochib ketdim deydi. Shu bilan deydi, bir 2 yil yaqinlashmadim deydi. Deb qo'ysa bo'ldi. Gapirmaydi. Urushmaydi. Ana shuni rahmatli Hoshim akam shuni nafas. Shu voqeani ko'p gapirib berardilar, shu voqeani. Ustozlarimiz baribir shu ishga munosabatligi juda kuchli bo'lganda, o'zligini shaxsiy hayoti, shaxsiy bir-biriga bo'lgan munosabatini chetga surib qo'yib ishlashganda, o'sha bir aktrisamiz aytdi-da, partnyorlari endi o'sha paytda esingizda-yu. Bitta mikrofonga hamma ishlaydi. Hamma o'sha ommaviy sahna ham, qahramonlar ham bitta mikrofon bo'lardi, bitta mikrofonga yopishib olib ishlanardi. De bitta aktrisamiz aytgan edilar, mana shu endi aktyor bilan endi dublyaj eng zo'r aktrisalardan biri va eng zo'r aktyorlaridan biri. Xullas shu urushib qolishgan ekan-da bir paytlar.
25 yil bo'lgan ekan-da urushgan ekan. Gaplashishmas ekan. Lekin har kuni ertalabdan kechgacha bittasi erkak, bittasi ayol bir-biriga sevgi izhor qilishgan ekan. Mana shunda turib. İşte iş. Mana shunda turib sevgi izhor qilishgan har kuni 25 yil gaplashishmagan. Ana sabrni cho'qqisi. Rejissyor hozir ham ancha filmni olib yuribdi. Filmni olib keldirdi. Kamil aka mana shunga Sanjar akamni men ko'ryapman dedim. Aytdim, Sanjar akam endi menimcha sal to'g'ri kelmasa kerak. Sal ovozlari qalin. Keling boshqa aktyorlarni Faxriddin Shamsimatov bor, yana boshqalar bor, ko'ray desam, yo'q, yo'q, Sanjar akam dedi. Endi men o'yladim, Sanjar akam endi mayli dedik. Xo'p, ertaga chaqiramiz dedik. Sinema marketda ishlayapmiz 4-chi qavatda. Sanjar akam odatlari bor, ko'pincha vaqtli keladilar. Vaqtli keldik, men ham vaqtli keldim, ular ham vaqtli keldi. 4-chi qavatda siyat chekib turibdilar endi. Haliga rejissyor tapir o'tifirmayni kimligini aytmayman, men chiqdilarda men buni ko'rishdilarda Sanjar akam, salom akam dedilar, menga qarab, Komil aka, Sanjar akam keldilarmi dedilar. Men jin nima deyishim bilmayman, yo ha deyishim, yo desam Sanjar akam, mana Komiljon, ovoz bo'lmasa biz hech kim emas, biz hech kim tanimaydi biz degan joylari bo'lgandi. Ha shu aktyor ovozidan tanishi, yo bo'lsam bir kun men ketyapman, Maksim Gorkiyda chiqaman, marshrutka o'tiraman, ketaman, To'lqin Tojiyev ham shu tomonga qarab yuradilar. Tasavvur qiling, marshrutkaning ichi odam liq to'la. Kimdir ikkita xotin to'y haqida gaplashyapti, ikkitasi bozorchilar buni o'tirib ketyapmiz. To'lqin aka chiqdilar. Endi men To'lqin akani taniyman, To'lqin aka meni tanimaydilar, tabiiy hol. Ustoz ancha oldin ishlaganlar, biz ular bilan ishlash baxtiga nasib bo'lmagan biz. De, ketyapmiz. Bir kun Asanovkaga yaqinlashganda, mana shu yerda to'xtatvoring, bu ovoz keldi endi. Tanish. Jim bo'lib qoldi. Marshrutka jim, shofyor yo yurishi bilmaydi, yo to'xtashi bilmaydi, orqaga qaraydi, qo'yadi, qaytdan keldi bu ovoz deyapti-da, tushunmayapti. Radio yoqig'mi, bir narsa yoqig'mi? Shunda men ko'rganmanki, aktyorga bo'lgan hurmatini. Qo'g'irchog'imga nima deb ism qo'ysam ekan? Bir oilani bilardim. Hammasini ismi Buratina edi. Otasi ham Buratina, onasi ham Buratina. Ularning o'g'li ham Buratina. Qadim o'tgan zamonda, quyuq o'rmon tomonda o'tgan tengsiz pahlavon Fenis otli noqiron. Hey bola, obaki dondondan yeb, bizni aravada aylanib kelishni xohlamaysanmi? Qaysi Boris shohni aytyapsan? Unga yo'l bosan. Boriska shohimish. Men qarang, sizni Grimda tanimayapman. Kimsiz? Sergey Bondarchukmi? Yo'q. Yuri Nikulin. Yo'q. Va ajab. Inakentis Maktunovskiy. Janobi yo'lovchilar, sizni kashchay saltanatiga qadam qo'yishingiz bilan tabriklayman. Marhamat qilib boj to'lashni unutmanglar. Mana muhtaram aziz muxlislar, bugun ham siz bir sirli olamga ozgina kirgandek bo'ldingiz. O'zingiz bilmagan. Siz albatta suratga olish jarayonlarini ko'rgansiz ko'chalarda, har bir mahallangizda bo'ladi albatta. Lekin dublyajga kirmagansiz, dublyajni bilmaysiz. Siz bilmagan sirlikkina bir ko'chaga kirdingiz deb o'ylayman. Birga-birga eslashdik, ustozlarni esladik, ruhlari shod bo'ldi ularni albatta deb o'ylaymiz. Sog' bo'yinglar, omon bo'yinglar. Yana didor ko'rishguncha xayr. Hali yurtimizda ajoyib insonlar juda-juda ko'p. Birga-birga ularni ham hali ko'p eslashamiz. Omon bo'linglar, sevimlida qolinglar. Thank you.